Bishkekda hibsda qolayotgan jurnalist Bobomurod Abdullayevning yoniga advokatlar qo'yilmayapti, deya yozmoqda Qirg'iziston matbuoti. 10 avgust kuni Bishkekning Pervomayskiy tuman sudi Abdullayevni 8 sentyabrga qadar hibsda saqlash bo'yicha qaror olgan edi. Shu kuni mahkamaga olib kelingan Bobomurod Abdullayevning o'zi jurnalistlarga O'zbekiston tomoni uni qora mergan tahallusi ostida maqolalar yozayotganlikda ayblayotganini ma'lum qilgan. Qirg'iziston davlat milliy xavfsizlik qo'mitasi vakili Ozodlik radiosining qirg'iz xizmatiga Abdullayev O'zbekistonning rasmiy so'rovi asosida ushlanganini tasdiqlagan. Qirg'iziston matbuoti esa jurnalistning advokatiga tayanib Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 158 va 159 moddalar, ya'ni O'zbekiston prezidentiga tajovuz qilish hamda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilishda ayblanayotgani haqida yozmoqda. Bir vaqtning o'zida esa O'zbekiston tomoni Bobomurod Abdullayev ishi bo'yicha sukut saqlashda davom etmoqda. Hozircha O'zbekiston Abdullayev qidiruvga berilgani yoki u biror jinoyatni sodir etishda gumonlanayotganini rasman tan olgan yoki rad etgan. BBC jurnalistning ishi bo'yicha O'zbekiston Bosh prokuraturasi matbuot kotibi bilan bog'landi. Mulozim Jinoyat kodeksining 158 va 159 moddalari bo'yicha tergov olib borish vakolati Davlat xavfsizlik xizmatiga tegishli ekani, bu masala bo'yicha qo'shimcha ma'lumot paydo bo'lishi bilan xabar qilishini bildirdi. 10 avgust Bishkekdagi mahkamaga keltirilgan Bobomurod Abdullayev Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tuman sudi 23 iyul kuni unga nisbatan sirtdan ayblov e'lon qilib bo'lganini ta'kidlagan edi. Они написали запросы, что якобы я пишу статьи под псевдонимом Харамирган, и они суд провели 23 июля, заочно меня даже обвинили, что я это обвинение, не поступило обвинение. Я в Мирзо Улугбековском суде Ташкент. Ammo 12 avgust kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi rasmiysi BBC'ga bunday jinoyat ishi ko'rib chiqilganini rad etdi. Rasmiy Toshkent sukut saqlayotgan bir paytda esa Amnesty International, Freedom House va Freedom Now dohil inson huquqlarini himoya qiluvchi nufuzli 7 xalqaro tashkilot Qirg'iziston hukumati Abdullayevni O'zbekistonga berib yubormaslikka da'vat etilgan. Aks holda jurnalist o'z vatanida qiynoqlarga yuz tutishi ta'kidlangan qo'shma bayonotni e'lon qilgan. Bayonotda Bobomurod Abdullayev bir qancha noma'lum shaxslar internet tarmog'ida uni qora mergan tahallusi ostida Shavkat Mirziyoyev boshqaruvini tanqidga tutayotganlikda ayblab chiqqani ortidan o'z xavfsizligidan tashvishga tushib qolganini ma'lum qilgani haqida gap boradi. Facebookdagi qora mergan sahifasi 2 oy davomida Shavkat Mirziyoyev va unga yaqin shaxslar borasida asoslanmagan ma'lumotlardan iborat maqolalar e'lon qilib borishi ortidan e'tiborga tushgan uning maqolalaridagi ayrim tafsilotlar shov-shuvga aylangan edi. Iyul oyi davomida esa bir qancha bloger va ijtimoiy tarmoqda faol bo'lgan o'zbekistonliklar Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan guvoh sifatida suhbatga chaqirilgan. O'shanda BBC bilan gaplashgan ayrim faollar DXX xodimlari qora merganni taniysizmi? Nega bu sahifaga like bosdingiz? Kabi savollar bilan o'zlarini so'roqqa tutganini ma'lum qilgan edi. Bu holat O'zbekiston maxsus xizmatlari qora merganni izlab topish harakatiga tushgan deya xulosaga kelishga asos bo'lgan edi. 12 avgust kuni ijtimoiy tarmoqda Bobomurod Abdullayevning onasi Gavharjon Madaminovaning prezident Shavkat Mirziyoyev nomiga yo'llagan murojaati tarqaldi. O'z murojaatida Madaminova o'g'lining qora mergan emasligi, Abdullayev 2017-2018 yillarda Usmon Haqnazarov tahallusi ostida tanqidiy maqolalar yozib kelganlikda ayblanib hibsda turgan paytda tergov izolyatoridagi xodimlar jurnalist vaqti kelib yana o'z qo'llariga tushishi bilan tahdid qilgani haqida gapirgan. Sizdan iltimosim, men ona sifatida qo'rqib turibman. Chunki oldingiz sud paytida tergov izolyatoridagilar bolamga sen bugun chiqayotirsan, yana sen bizlar qo'limizga tushasan, yana bir safar boshqacha qilib seni qo'lga tushiramiz. Sen 1 yilga qamalsa ekan, birdan tirik, shu yerdan tirik chiqmaysan. Suyaklaringni tosh maydalab ishga maydalab. Tosh maydalagichdan onangga suyaklaringni jo'natamiz deyishgan. Hozirda
Facebook'tan g'oyib bo'lib, Telegram'da o'z faoliyatini davom ettirayotgan Qoramergan sahifasida Bobomurod Abdullayev Bishkekda qo'lga olingandan so'ng ham bir necha maqolalar e'lon qilingan. Kanalda paydo bo'lgan so'nggi maqolada Abdullayevning bu sahifaga aloqasi yo'qligi haqida so'z boradi. Bobomurod Abdullayev Usmon Haqnazarov taxallusi ostida davlat va uning rahbariyatiga qarshi maqolalar yozish va hokimiyatni bosib olishga qaratilgan rejani ishlab chiqishda ayblanib, 2017 yil sentyabrdan 2018 yil may oyiga qadar hibsda ushlab turilgan edi. Uning sud zalidan ozod etilishi jurnalistlar ulkan bosim ostida yashashga mahkum bo'lgan marhum Islom Karimov davridan so'ng O'zbekiston tarixida misli ko'rilmagan voqea. Shavkat Mirziyoyev hokimiyati tomonidan so'z va matbuot erkinligi ta'minlanishining yorqin alomati o'laroq olqishlangan edi. Xursandman. Ozodlikka chiqqanimdan jarayonim ochiq o'tganidan ham xursandman. Unaqa bo'lishini to'g'risi kutmadim. Menimcha bu mana shu ozodlikka chiqishimni o'zi sutimni ochiq o'tishini o'zi prezidentimiz Shavkat aka Mirziyoyev boshlagan liberallashtirish siyosatining ilk mevalaridan biri deb hisoblayman. Ammo o'shanda Abdullayevning ozod etilishida muhim rol o'ynagan, har bir sud majlisini batafsil yoritib borgan O'zbekiston mahalliy matbuoti ham jurnalistning Bishkekda qo'lga olinishi borasida bugun hukumat kabi sukut saqlamoqda. Hozircha Abdullayev ishi bo'yicha mahalliy nashrlar qisqa xabar berish bilan ham cheklangani ko'zga tashlanmagan.